Hozir bu bolaga birdaniga паразитарка qilish mumkin emas. Assalomu alaykum. Man Marg'ilon shahridan keldim. O'g'lim 4 yashar, Rahimov Muhammad Amin ismlari. Biz may oyida doktoriga borganimizda, shu Farg'onaga, bizga nima, buyrak yetishmovchiligi degan tashxis qo'yilgan, gormon dori berishgan, Trizanol. Oshqozonini ham shilib qo'ygan и buyragida kista bo'lib qolgan bolada, gijjalari ko'p bo'lgan. 5 oy davomida ichdi и avgust oyida yana shu takrorlandi. Mana hozir bu yerda biz лечения lar olyapmiz. Bolamda ancha o'zgarishlar bor, shu tishlar qaytyapti. Bolani ko'zi yumuq, umuman koptok holatda kelgan. Qorni qattiq, qorni ishgan holatda kelgan. Mana hozir ishlarni yurg'izib, yumshatib, jigari ishga solib, mana qornini yumshatdik mana. Kunda uch mahal, to'rt mahal hojatga boryapti, mana yumshoq holatga keldi.